Dadam bilan shu mavzuda qancha urushgan. Onam o'sha ishlarni boshlaganlaridan beri uyimizda halovat bo'lmagan. Bo'ldi qil, o'tgan ishlarni kavlashtirma, odamlar bor pastda. Oyim shuni orqasidan pul topganlar. Esingdan chiqib qoldimi? Lekin odamlarni aldab pul topgan. Odamlarni zor qaqshatib, ularni bir tiyinlab topgan pullarni aldab-suldab undirgan. Siz shuni tushunyapsizmi, opa? Ko'chada meni ko'rgan hamma qo'lini bigiz qilib, ana Roziya folbinning o'g'li kelyapti deb, onasi sehr jodu qiladi deb ko'rsatardi. Ular xavfli odamlar derdi. Oxirgi paytda ko'chada bosh ko'tara olmay qoldim. Shularni siz bilasizmi? Yo, bilmaysiz. Umuman bilmaysiz. Bilmaysizdimi? Men ham bilaman. Lekin doim onamning ishlarini hammadan yashirib kelganman. Sen-ku erkak kishisan, senga uncha bilinmaydi. Men ayol kishiman. Palonchini onasi issiq-sovuq qilar ekan, ilm amal bilan shug'ullanar ekan degan malomatlar mana shu yerimga kelgan. Opa, onam bu ishlardan qaytar deb o'ylagandim. Hech